Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 teleradio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. O'zingizga ma'lum, 27-oktyabr kuni Oliy Majlisning Qonunchilik palatasi hamda Xalq deputatlari kengashlari deputatligi uchun saylovlar bo'lib o'tadi. Joriy yil O'zbekiston tarixida ilk bor parlament saylovi mutlaqo yangi aralash saylov tizimida o'tkaziladi. Bu saylov tizimi siyosiy partiyalarni yanada faolroq bo'lishga, mamlakat siyosiy maydonida mustahkam o'rin egallashga undaydi. Ta'kidlash joiz, yurtimizda saylovlar arafasida jarayonlar qizg'in pallaga kirgan. Siyosiy jarayonlarning muhim bosqichi sifatida O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan siyosiy partiyalarning oliy organlari yig'ilishlari o'tkazildi. Jumladan, tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining ham kongressi bo'lib o'tdi. Bugun biz mazkur kongressda ko'rilgan masalalar va partiyaning saylovoldi dasturida belgilangan ustuvor yo'nalishlar haqida suhbatlashishni niyat qilganmiz. Ayni maqsadda studiyamizga O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi siyosiy kengashi ijroiya qo'mitasi raisi o'rinbosari, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Sardor G'iyosov hamda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasi a'zosi Shahnoza Xolmahmatovalarni taklif etganmiz. Xush kelibsiz. Barchamizga ma'lumki, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining birinchi kongressi bo'lib o'tdi. Mazkur kongressda qanday masalalar muhokama qilindi? Asosiy e'tibor nimalarga qaratildi va aynan mazkur kongress nimasi bilan ahamiyatli degan savol tug'iladi. Marhamat, shunga javob bersangiz. Partiyamizni bo'lib o'tgan kongressi partiyamizni oliy rahbar organi hisoblanadi va shu o'rinda kongress atamasiga alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Bugun yurtimizda davlatimiz rahbari boshchiliklarida ochiq tashqi pragmatik siyosat amalga oshirilyapti va bu har sohada o'zini natijasini ko'rsatyapti. Jumladan, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi ham nufuzli xalqaro tashkilotlar bilan, boshqa davlatlarning siyosiy partiyalari bilan hamkorlik o'rnatyapti va bugungi faol saylovchi, faol fuqaroni o'tkir talablaridan kelib chiqqan holda o'zini o'sha tuzilmalarini zamonaviylashtirish bir ehtiyojini sezdi va shu jihatdan ham bugun xorijiy tajriba o'rganildi. Rivojlangan davlatlarni Liberal Demokratik partiyalari o'z faoliyatlarida kongress atamasidan faol foydalanib kelishadi va kongress o'z-o'zidan mana shu partiyalarni oliy rahbar organi sifatida namoyon bo'ladi. Shu jihatdan ham bizani O'zbekiston Liberal Demokratik partiyamiz aynan shu siyosiy platformada bo'lganligi sababli ham ushbu boradagi qarorni qabul qildi va aytishimiz mumkin, mana kuni kecha tarixiy birinchi partiyamizni kongressi o'tkazildi. Nimaga tarixiy deymiz? Albatta, bugun mutlaqo bir yangicha ijtimoiy siyosiy muhitda yangicha tizim orqali, aralash saylov tizimi orqali saylovlar kutilyapti, o'tkaziladi va aynan mana shu saylov bilan bog'liq muhim qarorlar ushbu kongressda qabul qilindi. Kongressimizda 1,600,000 yaqin a'zolarimizdan vakillar ishtirok etdi. Ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri, viloyat kengashlaridan saylangan delegatlar, siyosiy kengashimiz a'zolari, markaziy taftish komissiyasi a'zolari, Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi partiyamizni fraksiya a'zolari, partiyamiz faollari, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi va dastlab mana shu kongressda o'tgan 5 yillikdagi faoliyatimiz, partiyamizni faoliyati sarhisob qilindi, tahlil qilindi, istiqboldagi rejalar belgilab olindi va shu o'rinda mana shu kutilayotgan saylovlarda faol ishtirok etish bo'yicha turli xil fikrlar, mulohazalar bildirildi va bir ovozdan mana shu yangi marra, yangi g'alabalar sari harakat qilishga kelishib olindi. Va muhim strategik hujjatimiz, ya'ni partiyamizni 5 yillik saylovoldi dasturi aynan mana shu kongressda bir ovozdan ma'qullandi, tasdiqlandi. Shuningdek, kongress ishida yana bir muhim masala o'sha mahalliy kengashlarga va parlamentga bo'lib o'tadigan saylovlarda faol ishtirok etish masalasi ham alohida ko'rib chiqildi va Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga aralash saylov tizimi orqali, ya'ni bilamiz, majoritar saylov tizimi orqali yagona bir mandatli okrugdan 75 nafar va proporsional saylov tizimi orqali partiya ro'yxati bilan 100 nafar nomzodlar yagona okrugdan ko'rsatildi va kongress delegatlari tomonidan bir ovozdan tasdiqlandi. Rahmat ma'lumotlar uchun. Darhaqiqat, bugun mamlakatimizda o'tkazilishi kutilayotgan aralash saylov tizimi bu mutlaqo yangi tizim bo'lishi bilan birgalikda siyosiy partiyalarimiz faoliyatida ham yangi davrni boshlab berishi bilan ham ahamiyatli bo'layotdi. Mana yuqorida kongressda partiyaning o'tgan 5 yillik faoliyati tahlil qilinganligi aytib o'tildi. Umuman, Sardor aka, shu o'rinda partiyaning ushbu davrda erishgan eng muhim natijalariga to'xtalib o'tsangda, qanday yutuqlarni
e'tirof etgan bo'lardingiz kongress davomida. Demak, o'tgan 5 yillik faoliyati ham sarhisob qilindi. Va aytishimiz kerakki, yutuqlari juda ham ko'p bo'ldi. O'tgan saylovlarda 220 dan ortiq maqsad va g'oyalarni amalga oshirishni o'ziga reja qilib olgan partiya bu barcha vazifalarni to'liqonli amalga oshirdi deb ayta olamiz. Bu g'oyalar, maqsadlar yoki vazifalar bu yagona, ya'ni saylovchilarimizga, elektoratimizga va xalqimizning manfaatini ko'zlab qilingan masalalar sifatida ko'rishimiz mumkin. Partiya yuksaldi, kuchga to'ldi. Buni qanday asoslashimiz mumkin? Partiyaning keyingi 5 yillikda, demak, uning xayrixohlari yoki aytadigimiz uning faollari sonining ortib borishi bilan izohlash mumkin. Misol uchun 2020 yilda partiyaning a'zolari 745 mingni tashkil etgan bo'lsa, bu yilga kelib partiya a'zolari soni 2 barobarga, ya'ni 1 million 600 mingni oshganligini ko'rishimiz mumkin. Siyosiy jarayonlarda partiyamiz, demak, faol ishtirok etganligi va o'zi oldiga qo'ygan maqsadlarga erishganligini ko'rishimiz mumkin. Yaqqol misol sifatida 2023 yilda bo'lib o'tgan, demak, referendum va butun xalqimizni irodasi bilan qabul qilingan yangi tahrirdagi konstitutsiya, yoki yangi konstitutsiyaning qabul qilinishida, demak, partiyamiz tashabbuskor bo'ldi va uning a'zolari faol ishtirok etganini ko'rishimiz mumkin. Va o'zini oldiga qo'ygan yagona maqsad inson, jamiyat va davlat tamoyili asosidagi konstitutsiyaning qabul qilinishiga erishganini bu katta yutuqlardan biri sifatida baholashimiz mumkin. Va bundan tashqari aytishimiz mumkinki, partiya o'z oldiga qo'ygan maqsad va vazifalarni amalga oshirishda mingdan ortiq, ya'ni prezident va hukumat qarorlarida aks etganligi yoki Oliy Majlis Qonunchilik palatasida fraksiyasi orqali, demak, o'zining oldiga qo'ygan maqsadlarini qonunlarda aks ettirish orqali ham, demak, faol bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasida eng yirik fraksiya sifatida O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi, ya'ni 53 nafar deputatlarimiz shu 5 yillik davomida juda ham faol ishlaganini ko'rishimiz mumkin. Misol sifatida aytishimiz mumkinki, qabul qilingan 400 dan ortiq qonunlarda partiya o'z g'oyalarini, o'z maqsadlarini shu qonunlarda aks ettira oldi. Va aytishimiz mumkinki, bu yillar davomida 41 ta, demak, qonun loyihalarini ishlab chiqishda tashabbus ko'rsatdi. Va bir jihatga e'tibor qaratish kerakki, bizni bugun partiyamizning asosiy elektorati bo'lgan, ya'ni ishbilarmonlar va tadbirkorlarning manfaati, ularning faoliyatini erkinlashtirish, liberallashtirishga qaratilgan, demak, qonun loyihalarini takomillashtirish bilan bog'liq tashabbuslari bir necha qonunlarda aks etganligini ko'rishimiz. Misol uchun, Yer kodeksi, Bojxona kodeksi, Soliq kodeksi va bo'lmasam shaharsozlik kodekslarida aynan biznes muhitini va uni, ya'ni biznesni rivojlantirish bilan bog'liq normalarni aks ettirishda partiyaning aynan fraksiyasi, Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi fraksiyasi o'rni juda ham yuqori bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Mana yaqindagina muhokamalarga sabab bo'lgan, ya'ni tadbirkorlik kodeksining ishlab chiqilishi. Partiya uzoq yillar davomida bunga tayyorgarlik qildi. Va aytishimiz kerakki, bu maqsad g'oyalarini ham amalga oshirdiki, Qonunchilik palatasida, demak, bu tadbirkorlik kodeksi qabul qilindi. Bu ham o'sha biznes strukturani faoliyatini erkinlashtirishga, ularga shart-sharoit yaratishga, emin erkin harakatlana olish, faoliyatini yurg'iza olish uchun kafolatlardan biri sifatida xizmat qilishini alohida ta'kidlash kerak. O'tgan 5 yil davomida fraksiyaning tashabbusi bilan 12 marta hukumat soati o'tkazildi. Yoki bo'lmasam 6 marta parlament eshituvi o'tkazildi. Yoki bo'lmasam aytishimiz mumkinki, 11 marta tegishli vazirlik va idoralarga parlament so'rovlari yuborildi. Va elektorat manfaatlaridan kelib chiqib, joylardagi tizimli muammolarni bartaraf etish maqsadida 730 dan ortiq deputatlik so'rovlari yuborildi. Va aksariyati bu ijtimoiy tarmoqlarda ham muhokamalar qilindi. Biz ko'targan yoki biz tashabbus qilgan masalalar bu faqat va faqat xalqimiz va saylovchilarimiz manfaatidan kelib chiqqan holatda amalga oshirilganligi ko'rishimiz mumkin. Partiya bugun nafaqat o'zining Oliy Majlis Qonunchilik palatasi fraksiyasi orqali, balki joylardagi deputatlari orqali, 2200 dan ortiq deputatlari orqali ham bugun jamiyatimizda yuzaga kelayotgan ayrim muammolarni bartaraf etishda faol bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun, shu o'tgan 5 yillik davomida 10 mingdan ortiq, demak, hududiy ijro organ rahbarlarini eshitganligi, hisobotlarini eshitib borganligi yoki bo'lmasam 53 mingdan ortiq, demak, aholi manfaatlari nuqtai nazaridan, demak, so'rovlar chiqarganligi va buning aksariyati yoki aytadigan bo'lsak, ko'p qismi aynan ijobiy hal etilganligi bilan alohida ahamiyatligini ko'rishimiz mumkin. Kongress ishi davomida partiyaning kelgusi 5 yillikdagi muhim strategik hujjati bo'lgan yangi saylov oldi dasturi tasdiqlanganligini
aytib o'tdingiz. Keling, Shahnoza opa, umuman yangi saylovoldi dasturining eng asosiy jihatlariga bir to'xtalib o'tsak-da, qanday alohida e'tibor beriladigan jihatlari mavjud? Marhamat. Avvalambor saylovoldi dasturimizni ishlab chiqish jarayonlariga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bugun bilamizki, mamlakatimizda davlat va jamiyat ahamiyatiga ega bo'lgan muhim masalalar, qonunchilik hujjatlari, strategik hujjatlarimiz xalqimiz bilan bamaslahat holda ishlab chiqilyapti. Bu o'sha davlatimiz rahbari boshchiliklarida amalga oshirilayotgan xalqchil islohotni bir ko'rinishi sifatida namoyon bo'layapti. Shu jihatdan ham O'zbekiston liberal demokratik partiyasi o'z saylovoldi dasturini ishlab chiqishdi. Elektoratimiz bilan bamaslahat, xalqimiz bilan bamaslahat qoldi. O'zimizni saylovoldi dasturimizda maqsad va vazifalarni belgiladik. Albatta, joylarda, hududlarda, chekka-chekka hududlarda bizni faollarimiz, mahalliy kengash deputatlari, parlament deputatlari mana shu saylovoldi dasturga asoslantirilgan takliflar bo'yicha jamoatchilik eshituvlarini o'tkazishdi. Xalqimizni qiynayotgan, bugun asosli deb topilgan turli xil masalalar, maqsad va vazifalar tarmoqlar kesimida, sohalar kesimida mana shu bartaraf etish bo'yicha aniq bir vazifalar saylovoldi dasturimizda o'zini aksini topdi. Bunday olib qaraydigan bo'lsak, mana shu O'zbekiston liberal demokratik partiyasini kelgusi saylovlardagi saylovoldi dasturi ham xalqchil dasturga aylandi deb bemalol ayta olishimiz mumkin. Va shu o'rinda O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan maqsad va vazifalarni to'laqonli amalga oshirishda bizning partiyamiz o'z zimmasiga mas'uliyatni olgan siyosiy kuch sifatida 5 ta maqsad va 500 ta vazifalarni o'z ichiga olgan saylovoldi dasturi bilan kirib bormoqda. Va aytishimiz kerakki, erkin va farovon qudratli yangi O'zbekistonni birgalikda quramiz shiori ostida mamlakatimizda iqtisodiyotni barqaror rivojlantirish. Bu orqali insonlarimiz farovonligi, oilalarimiz farovonligi, jamiyatimizni farovonligini ta'minlashni biz eng oliy maqsad deb bilamiz. Va aynan prezidentimizni partiyamizni 11-chi sezdida e'lon qilgan saylovoldi dasturlari O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan maqsad va vazifalarni to'laqonli amalga oshirish bo'yicha mas'uliyatni chuqur his qilib, yanada faol ishtirok etish bo'yicha mana shu kongressimizda ham kelishib olindi va o'zimizni oldimizga mana shu borada katta bir maqsadlarni, vazifalarni qo'yganmiz. Partiyamizning saylovoldi dasturi siyosiy maydondagi markaz va ummarkaz pozitsiyasidan kelib chiqqan holda ishlab chiqildi. Shuningdek, 5 ta maqsad va 500 ta vazifamiz esa bizni o'sha partiyamizni liberal g'oyalariga hamohang ravishda ishlab chiqildi, takomiliga yetkazildi. Partiya iqtisodiy yo'nalishda liberal tamoyillarga asoslangan holda erkin bozor iqtisodiyotini barpo etish borasidagi tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaydi va bu borada biznes yuritishni soddalashtirish, litsenziyalar sonini 2 barobarga qisqartirish, minglab byurokratik talablarni bekor qilish, tadbirkorlar uchun adolatli soliq sharoitini yaratish mana shu boradagi vazifalarni belgilab olgan iqtisodiy yo'nalishimizda. Sizga juda bir katta raqamlar haqida gapirmoqchiman, chunki aynan davlatimiz rahbari boshchiliklarida amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar bugun mana shu raqamlarga erishish imkoniyati borligini ko'rsatyapti-da. Shu sababli ham biz mana shu strategik hujjatlarimizga hamohang ravishda partiyamizni kelgusi saylovlardagi saylovoldi dasturlarida ham juda katta marralarni ko'zlayapmiz. Jumladan 2030 yilgacha yurtimizni yalpi ichki mahsulotini 160 milliard dollarga yetkazish yoki aholi jon boshiga daromadni 4000 dollarga yetkazish yoki o'sha sanoatda qo'shilgan qiymat hajmini 45 milliard dollarga yetkazish, yuqori daromadli ish o'rinlari yaratish va shu bilan birgalikda iqtisodiyotda xususiy sektor ulushini kelgusi 5 yilda 85%ga yetkazish bo'yicha juda katta bir marralarni ko'zlayapmiz-da, chunki albatta bugungacha amalga oshirilgan islohotlar bu vazifalarni qilsa bo'lishini, qilish imkoniyati borligini ko'rsatib berayapti. Albatta, partiyamiz bosh qomusimizda belgilangan ijtimoiy davlatga xos bo'lgan yo'nalishlarda ham muhim vazifalarni belgilab oldi, jumladan sifatli ta'lim, tibbiyot va ijtimoiy sohani qo'llab-quvvatlash borasida. Bu borada kambag'allik ko'lamini 2 barobarga kamaytirish, 2.5 million o'quvchi o'rnini yaratish orqali ta'lim oluvchilar uchun qulay shart-sharoitlar yaratish va bu orqali ta'limda sifatga erishish,
tibbiyot uchun ajratiladigan mablag'larni ikki barobarga ko'paytirish yoki mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasblarga 1 milliondan oshiq aholimizni o'qitish va shu orqali ularni ish bandligini ta'minlash. 2.5 milliondan yuqori bo'lgan yuqori daromadli ish o'rinlarini yaratish va albatta mana shu har bir inson o'zini xonadoniga, u joyiga ega bo'lishi kerakda, u uchun baxt beradi inson uchun. Shu sababli ham 1 millionga yaqin xonadonlarni barpo etish va insonlarimizni baxtli hayoti uchun bir zamin yaratish bo'yicha aniq bir vazifalarni belgilab olgan. Mana shu ijtimoiy yo'nalishda yana bir muhim jihat bizni elektoratimiz bo'lgan tadbirkorlarimiz faoliyatiga qonunda belgilanmagan tartibda aralashuv uchun o'sha mansabdor shaxslarga javobgarlik belgilash masalalari ham saylovoldi dasturimizda o'zini aksini topgan. O'ylaymanki, mana shu saylovlarda chempion partiya sifatida biz muvaffaqiyatga erishishni maqsad qildik kongressda. Saylovoldi dasturimizda ham xalqchil bir maqsad va vazifalarni belgiladik. Albatta, ushbu saylovlarda muvaffaqiyat qozonib, saylovoldi dasturimizni hayotga tatbiq etish bo'yicha partiyamiz o'zini oldiga juda katta bir maqsadlarni belgilab oldi va kongressda ham delegatlar tomonidan ushbu maqsad va vazifalar bir ovozdan qo'llab-quvvatlandi. Rahmat ma'lumotlar uchun. Sardor aka, navbatdagi savolim aynan nomzodlar masalasida. Ma'lumki, joriy yilgi saylovlarda har bir partiya O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatligiga bir mandatli okruglar, ya'ni majoritar tizim bo'yicha 75 nafar, partiyaviy ro'yxat, ya'ni proporsional tizim bo'yicha 100 nafar nomzodlar ko'rsatishi mumkin. Kuzatdik, kongressda mazkur masala ham ko'rib chiqildi, nomzodlar ro'yxati tasdiqlandi. Shu o'rinda partiya tomonidan Qonunchilik palatasi deputatligiga ko'rsatilgan nomzodlarning sifat tarkibi haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Akbar aka, to'g'ri aytdingiz, haqiqatan ham kongress ishida aynan Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga, demak, nomzodlar ko'rsatish alohida, demak, ko'rib chiqildi va qaror qabul qilindi va aytishimiz kerakki, bu eng muhim jihatlardan biri, sababi bugun partiya o'zini g'oyalarini saylovchilar oldida targ'ib qilish va olib chiqish uchun albatta nomzodlarni to'g'ri tanlay olishi muhim ahamiyatga kasb etadi. Sababi bugun har bir nomzod o'z salohiyatiga ega nomzodlar sifatida ko'rsatilishi lozim va aytishimiz kerakki, bu nomzodlar albatta bir qancha talablar asosida ko'rib chiqildi va ushbu nomzodlar partiya tomonidan tasdiqlandi. Aynan shu nuqtai nazardan kelib chiqib, partiya nomzodlarni saralash va tavsiya etishga alohida e'tibor qaratdi va chuqur o'rgandi. Ko'rsatilgan nomzodlarni 43% bu ayollar. Ya'ni qonunchiligimizda belgilab berilgan o'sha ayollarni miqyosi, demak, aynan partiyaning bu nomzodlar taklifida ham yaqqol ko'rishimiz mumkin. Ularni sifat ko'rsatkichlariga alohida qaraydigan bo'lsak, mavjud ko'rsatilgan nomzodlarning 63% demak ishbilarmon va tadbirkorlar yoki 25% fan, ta'lim, san'at va ijtimoiy soha vakillari bo'lganligi yoki aytadigan bo'lsak 12% huquqshunos mutaxassisga ega bo'lgan demak nomzodlar ekanligini alohida ta'kidlash lozim. Va aytishimiz kerakki, kongress ishida 75 nafar, demak, hududlardan bir mandatli tizim asosida o'tadigan saylovlardagi demak 75 nafar nomzodlarini e'lon qildi partiya va proporsional tartibda o'tadigan, demak, deputatlikka nomzodlarni 100 nafarini ro'yxatini, demak, kongress ishida e'lon qildi. Bu ko'rsatilgan nomzodlarni 19 nafari bu fan nomzodlari yoki bo'lmasam 12 nafar bu fan doktorlari bo'lganligi, demak, bugun biz ko'rsatayotgan nomzodlar yuqori salohiyatli nomzodlar ekanligini ko'rsatib turibdi. Va partiya o'z nomzodlarini, demak, bugun saylovchilar oldida partiya g'oyalari asosida, demak, namoyish etadi va bu nomzodlar bizning partiyamizni manfaatlari yoki uning g'oyalari, uning maqsadlari yo'lida, demak, xalqimizga va saylovchilarimizga xizmat qiladi degan katta umidimiz bor. Rahmat, hurmatli dasturimiz ishtirokchilari, taqdim etilgan ma'lumotlar va fikrlar uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta, oldinda muhim raqobat maydoni turibdi. Saylovda jarayonlarida munosib ishtirok etishingizda omadlar tilab qolamiz. Ta'kidlash joiz, amalga oshirilgan islohotlar natijasida Oliy Majlis palatalarining jamiyat va davlat faoliyatidagi o'rni va roli ortib bormoqda. Bundan ko'rinadiki, bu yilgi yangicha saylovlar natijasida shakllanajak parlament keyingi faoliyati samarador bo'ladi. Siyosiy partiyalar va deputatlar faolligi oshib, xalqimiz manfaatlariga xizmat qiladi. Bu studiya 24 dasturi edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat.